Assalomu alaykum. Juda ko'pchilik kutgan damlar keldi. Akalar, mashinamiz tayyor, sotuv boshlandi. Akalar, 5000, 4000 atrofida do'dik. Narxi 5500 chiqdi. Endi rasxatlar o'zidan tushunasizlar. O'shanda taxminan deyilgan edi. Akalar, xudo xolasa elektromobil sotuv boshlandi. Juda ko'pchilik so'raysiz, aka qachon video chiqarasiz, qachon video chiqarasiz degan edilar. Akalar, xudo xolasa kimlardir qiziqqan bo'lsa, bemalol videoda oxirigacha ko'rsalaring, hamma joyini qisqacha qilib bo'lsa ham ma'lumot beramiz. Menga yoqqan jihatlari buni oldidan ham tashqari hech qaysi mashina orqasi bunchalik keng bo'lmaydi. Vashi keng ekan, men o'zim o'tirib ham ko'rdim. Xullas, qulayliklari bor-ku, hamma yo'g'i bor ekan. Akalar, xullas, mashinani olganga arz ekan. Salonda qaranglar, salonda buni 4 xil 5 xil rangi bor. Faqat videoda oxirgacha ko'rsalaring, narxini aytamiz, qanaqa tezligiga chiqadi, buni garantiyasi, xullas, qo'limizdan kelgancha hamma savollarni olamiz, javob olamiz. Ko'pchilik juda kutdi. Endi akalar, bitta narsa. Bundan ham tashqari bularda Bodo Moto'da endi akalar, xullas, muravi deysizlarmi, xullas, elektronikali mayda skuterlar deysizlarmi? Eng arzon joyi, sababi ular o'zlari chiqaradi, o'zlari birinchi qo'l. Birovdan olib sotish unaqa narsalar yo'q. Xitoydan olib kelganda ham zavodda o'zidan olib kelishadi. Akalar, hamma taraflama garantiya bor. Videoda boshladik. Assalomu alaykum. Charchamasdan tizimisiz? Yaxshimiz aka. Charchamanlaringiz. Endi jitcha mana shu yerda nima qilib turamiz? Mandan bitta ikkita odamlar so'rashdi. Qish keldi, aka. Yopiqlik kabinkali muravilardan ko'rsating deyishgan. Kabinkalilardan. Aka, mana mana bu 600 kg materiallarimiz. Hop. Qishga moslangan. Aha. Bort biri 60 ga biri 10 bo'ladi. Ha, ha. Pechkasi bor, magnitofoni bor, luki bor. Qishga ham yozlanga ham moslangan. Luki qishdan yopiq turaveradi. Shunaqa. I panelni skorosigacha bor, mana yuki bilan. Panelni skorosi yo podyomga chiqaman deganda moslangan bu narsalar. Ha. Shekka sentralni magazinni ochdik, aytib berishimiz kerakki, yali. Adresini aytib o'tingiz sizlar. Aytamiz. O'zingiz ko'rdingiz, hali sizga ham telefon ko'p bo'ldi, abrasiga ham o'zidan qaytdan olsak bo'ladi, zavodga borishimiz kerakmi deganlarga. Shovarimiz sekin ochdik. Mana o'zingizni ofisiyaning joylaring. Ha, shunaqa zavodimizdan nima chiqadigan bo'lsa, birinchi chetga keladi. Ha. Birinchi chetda reklama bo'ladi, chetdan sotuv chiqadi. Xudo xolasa. Yo'lda bo'yiga, ya'ni odamlarga vodiyga oson qilish uchun yo'lda bo'yiga ochdikki. Aka, bet qatta turibmiz. Turgan joyimiz to'liqroq tushuntirib bering. Qo'qon Yaypan yo'nalishi. Ha, bu taraf Qo'qon. Ha, Qo'qon Yaypan yo'nalishi. Bu taraf Yaypan yo'nalishi. Avg'onbog' bilan Oxonqaynarning turiga o'yini o'rtasida Sulaymon Market yuparasida joylashgan. Yuparasi mana shu burchakda turibdi. Mana shu joylar zdaniyalar Motorola'lar aka kelgan. Siz aytib o'tinglar, mana kattalar, yangi partiyalar kelibdi. Bular qanchadan bo'lyapti bular? Bular mana aytayapman-ku, birinchi nima mahsulot chiqsa, zavodimizdan yoqitdan olib kelsak, ishga keladi. Ha, ishga keladi. Endi hozir ballar bilan maslahat qildik-da, ya'ni kanal ochib berdik, hammasini bitta-bitta tekshirib, narxini qo'yib chiqamiz. Bodo Moto degan YouTube kanal ochdik. Hozir ochib qullo bo'lsa aka, qullo bo'lsa. Endi bemalol narxlarini, sifatini, akkumulyator hamma yo'qni ko'rishaveradi. Hozir bir sizga tanishtirib o'tamiz. Bo'lmasa bunday qilamiz aka, har bittasini bittadan aytsa, yarim soat vaqt ketadi. Shunaqa. Boshlang'ich narxidan eng qimmatigacha qilib o'zingiz qisqa tushuntirib bering. Kimgadir zarur bo'lsa, narxini o'zi telefonda screenshot qilib tushunib olaversin. Shuna bilan. Vaqtdan yutib yozsin. Bodo Moto'da yozsa, xuddi shuna qilib chiqadi. YouTube'da ko'rishaveradi. Bo'ldi aka. Bu 1.5 tonnali. Hop. 1.5 tonna bort 2 metrga 1.30 bo'ladi. Aha. Akkumulyator 68. Hop. 75ligi ham bor, 68ligi ham bor. Keyin motor 1800, miyasi 1800. Ha, ha. Bitta zaryad bilan 70 km yuradi. Ha. Oldi labovoyli. Ha, ha. Panelni skoris hamma jihozlar jihozlangan. Eng oxirgi versiyasi 512 balonlar. Ha, balon, shuni ham kakrat eske soldingiz. Balonga ham yaxshilar ahamiyat berasizlar. Balon haqiqatan ham kattasi, kichkinasi emas. Shunaqa. Zo'r eske soldingiz. Endi narxi 1250. Ha, 1250 dollar. Yana o'tib beramiz. Xudo xolasa. Endi shunda ketaveradi. Yonidagi 1 tonnali. Ha, oldiga o'taylik, oldidan ko'rsataylik. Xo'p. Mana vashetdan, ha, aytaveringan aka. Mana shu 1 tonnali, mana amazatorlarni yashilashini ko'ring buni. Ha. Shuni ashlaydiki, bu narxi 1100 dollar. 1 tonna yuk ko'taradi. Aha. Yana o'tib beramiz bundan ham. Xudo xolasa. Bulari benzinli. Xo'p. 200 kubli. Bu benzinli deysiz. Ha, motor 200 kub. 100 km'ga 4 litr rasxot qiladi. Tonnasichi. 1.5 tonna yuk ko'taradi. 1.5 tonna, Damas 600 kilo oladi. Akalar, Damas tonniga mana shundan olinglar.
Sokkanı basışı yaptı. İn aynısı ağzı şilaka bloki demesiyle olalmaya yaptı. Doğrusu maşin yükle sokkanı alışı yaptı. Onu mu? Şunaka pul kuleyken matur. He. Razı pul kuleyken maşinden. Narka 1850 yani otu veriyemiz. He. Gazını bastan çıktığınız zaman en bonuslarda bak da kalırsa. Şimdi kit olalım. Skuterler diyeyim arada kursatı otu da. Skuter. Skuterlerimiz 200 dolardan 900 dolar geçer var. Halasalar benzinli, halasalar elektronik. Hemme versiyasından var. Hatta ki versiye bedelerden var. Hatta ki. Var, hemasından var. Bette hazır. Bana bu benzinli skuterlerimiz. Bana bunun ismi mi de ya bunun ismi mi? Hemas benzinli. Bette gezdi, bette kalp tutuyordu. Oldu, yürüdü. Maledeyiz, herkes skor deyken çekildi. Mayla, mayla, mayla. Ama leyken oğlu, yaman iken ama. Dehset iken. Hani Suzuki bo'ladi, o'shanga o'xshaydi. A buni sizchi bunisi? Aka mana yomon ekan. Ha, versiyasiga qarab tanlashaveradi-da, hammasi o'zgarib boraveradi. Kelgan benzinli bo'lganda ham mana yerda shofyor o'tiradi, bu yerda ketayotgan odam o'tiradi, qo'lida maydon ushlab oladi. Bizga yosh kattalarga kerak deganlarga, ha-ha. Bundaylar olib kelganmiz. Xolasilar orqasiga to'r qop kartochkani yuklab ketishaveradi. Ha. Mana xolasilar sidina bo'ladi. Xolasilar yuk bo'ladi. Bemalol balla bog'chaga olib borib, otaxonlar yo'naltirib yuboradi. Va eshigi ochiladi. Eshigi ochiladi. Eshigi ochiladi. Bo'ldi, bo'ldi. Kamper deb yuklab ketishaveradi. Bemalol, bemalol. Bitta mana eng popularni hozir trendda turgan motorolimiz 1 tonnali. Aha. 1 tonnali motor emas, salonda ichini. Mayli, mayli, yopiq shekilli, yopiq ekan, mayli. Eshitdi balla. Aha. Ko'rsatish uchun bir sizlara. Bo'ldi, zo'r. Magnitola zarli kamerasi, pechkasi, magnitofoni hamma jihoz bilan jihozlangan. Aha. Bort 180 ga 130, balon 512. Aha. Akkumulyator 75 lik. Motor 1800. Xudo xolasa motor 1000 ga ham oma bilan chiroyli o'ynaydi. Toppa to'g'ri aytyapsiz. 1800 dollar narxi. Mashinasi? Ha, ha, ha. Endi qaranglar, aka mana yop yarim yopiq deyiladi. Ha, pol kabinka deyiladi. Pol kabinka. Shuni pol kabinkasi. Xo'p, 1250 dollar. Ha, 1250 dollar. Motor 1800, akkumulyator 65'li. Ha ha ha. Xullas, yana bitta narsa, bizda hali atrofda bitta narsani men juda ahamiyat beraman-da, o'zim oldin savdogar bo'lganman, Qo'qonga ko'p kelardim. Akalar, opa singillar, bizda Qo'qonda men zo'r narsaga qoyil qolaman, haqiqiy savdogar xalq, hattoki ayollar minadi, qoyil qolaman, bizda uyatishadi nimagadir. Yo, shunaqa hozir oldin masalan, to'g'risini aytganda chilar joylarga borsiz, hali dehqonchilik, cho'pini, payasini, shoxini olib kelgani, eshak minishar ishlar oldi. Hozir eshaklar chiqib ketib qolmadi, birinchi o'zingizga ortiq. To'pa to'g'ri. Eshak ko'rmayapsiz hozir ko'chada. To'g'ri. Yosh balasi ham, ayoli ham ishini bitiraveribdi. Hozirga bemalol. Obersa. Har bitta xonadan bittadan bu kityapti. Ha, mana yopiq. Labo chaqirmaydi, yo bir mashina chaqirmaydi, u uyni ishini bitirib yuboradi. Xullas, eng qisqa gapirganda bitta uyingizda tursa, labo ishingizni qilib beradi. Xo'p, minmasangiz turaveradi. Zanglamaydi, chirimaydi. Bir chekkada turadi. Tonirovka qilib bering. Ayolingizga minib yuraveradi. Ay, xo'p, ma'lum, mototsiklni minolmaydi, siz rulinglari bor. Mashina rulligi. Xullas, hammasidan bor. Voo, ana shu joyga qoyil qolaman-da, Qo'qonda. To'g'ri, tan olish kerak, mart. Bittada savdogarlar olishadi. Mana qa kabinkalikda rulinglari bor. Har xil uni rulligi turibdi. Ana shu rulligini ko'rsataylik. Mana gapga gap bo'lsa, mana shunaqasidan olib bersiz. Akalarga sotdik. Qopga chiqyapti aka, ana olib. Assalomu alaykum aka. Qayerga oldilaring? Qopga. Pop. Namangan. Qasindan oldilaring? Mana hozir. Yetkazib beraman. To'g'rimi? Yo, mana buni oldingizmi? Mana shuni oldilaring. Aka, yana shu mikrofonni qo'ymasam bo'lmaydi. Jichcha gapingiz chiqmayapti, uzr. Aka, nech milga oldingiz? Erkak machasiga ayting. Endi 1850 deyishdi, dollar hisobida. Ha. O'tib beramiz deyishdi, 50 dollar, mana o'qitamiz. Xudo xolasa, aka, yoqdimi? Yoqdi. Aybi nima yoki nima qiziqarli talabroq oldingiz? Sina minib ko'rdim. Ayting, men minib ko'rganingizni. Minib ko'rdim, minib ko'rdim. O'zingiz hali nimangiz, ashushiniyangizni aytib bering. Plusi nima, minusi nima? Erkak machasiga. Ya, minusi yo'q. Minusi yo'q. Plusicha yoqqan taraflari qanaqa joylar yo'qdi? Kabinali, ikki kishi bemalol yuradi ichida. Ikki kishiga javob, ha, to'ppa to'g'ri. Va'da 1000 kg nima yuk to'lib ketadi. 1000 kg, 1000 kg, 1 tonnaligi. Aka, Damas o'zi 600 ta, qarab turing, lekin u 1000 oladi.
Bu min dediğiz, bir yani min alı orası, eke kokumazsan. Tereçilik yanı aldı. Ha, qarin, dastavkas vodi ichida bepul qilib berishyapti, qanaqa bo'ladi? Seriyozmi bo'lsin? Uni o'zimiz kelishib olyapmiz. Kelishdilaringa, ha, gap yo'q. Xudo xolasa, buyurni nasib qilsak, endi mana shu mikrofonni olaman, akajon. Mana akalarimiz opti, hozirga aytib o'tganimizdek, o'may, dahshatdan olibsizlar aka, to'g'risi. Mani ham niyatim bor, bitta odamga olib berishim kerak, o'zimga va sahob uchun bitta odamga olib berishim kerak. Xudo xolasa niyat qilganman, tez kunlarda ularda ham endi video qo'yish noto'g'ri, lekin qilamiz. Yo'q, ishlar bor, shunaqa savobgar ishlar bo'lsa, bizni ham tashlab ketmanglarda. Biz tayyormiz, endi shunaqa ishlar bo'lganda biz qissamizni qo'shib qo'yamiz. Xudo xolasa, bor, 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 olishimiz kerak. Bunisichi aka, mana bunaqalarda. Hali ko'rsatganmiz. 1 tonnali, 1 tonnali edi ko'k svetda, bular 600 kiloli, o'sha zapaska ballonlarigacha bor, 600 kilo uy ko'tara, 1200 motor, 1200 miya, 52 akkumulyator. Ha, zo'r. 1000 dollar narxi, modellari bilan. Xullas, akalar bular o'z olib keladi. Mana klientdan to'liq nima eshitlaring. Aka endi kelganda bitta savol bo'ladi. Xo'p, oldi deysha, zapchasizchi? Shu zapchasini aytdingizki, aka bular zapchasi bormi deb so'radingiz. Mana zapchasida o'zimiz zavodimiz bor. Shu zavodga nima mahsulot Xitoydan olib kelsak, bitta konteynerda to'la zapchasini olib kelamizda. Zapchasni birinchi olib kelib qo'yamiz. Demakki, bizdan olib qatdan zapchasini olib bilmay yurmasin deb zapchasi hamma yoqni olib keldi. Bizga skuterimi, motorolmi, hamma zapchasi bor. Akkumulyatordan tortib kamar patrulchiga, o'qlarigacha, yukurigacha, kaskasigacha bor. Endi bitta narsa to'g'ri tushunasizlar. Bu zapchas sochdan ham o'zlariga kerak. Qo'polroq bo'lsa ham, asosiy o'zlari kerak bo'lgandan keyin, demak, klientni roziligini olish uchun originalini yaxshisini olib kelasizlar. Shuna qilamiz, shuna. Mana o'shaning uchun unda muammo bo'lmaydi. Kaska bor, xullas hamma yo'q bor. Endi bitta-bitta sanasiga vaqt o'tib ketib qoladi. Shuna zapchastining originali degani olib kelishimiz sababiki, faqat buni olib talikka bitta odamlar ishlatgani bunda motorol. O'shaning original baquvvat zapchasi olib kelinadi. Endi bular necha pulga, necha pulgacha bular? Hop, narxlarini hammasini yozib kelganmiz mana. Ko'rishingiz mumkin. Benzinli bular 1100 dollar. Hop, elektronni ham yosh kattalar bilan ekan bular 700 dollar. Bu yosh katta bo'lgandan tashqari 3 g'ildiraylik, ya'ni minishda bilishyapti, qiynalishmaydi uning yani. Minishda bilmayman deganlar shundan o'rganadi. Shunaqa. Minishora. Yosh kattaga mana bemalol. O. Hamma gap yo'q. Xullas, qiyinchiligi bor-da buni. Ha. İkkita qo'l bemalol ishlaveradi. Ha. Xullas, buni yosh kattalarga olib bersalaring, ya'ni yiqili tushmasdan mazza qilib minishadi. Undan muammo yo'q. Endi adresdagi ma'nunisichi ma'nunisi. Bunisichi. Xo'p, bunisi 650 dollar beryapmiz. Ha. Arqasi bagaj bo'lmaydi shu. Bemalol meni yurishaveradi buni ham. Bitta zaryad. Lekin mashinasiz menga yoqadi. Mashinasi menga yoqadi. Bu haqiqiy otaxonlarniki bu. Otaxonlarniki. Toppa-to'g'ri. Matchdi bor ekan, suv. Bitta olib bering. Otangizga yo bo'lsa o'sha balki kimlardir onasi ham mingisi. Mana onam mingim keladi, dadam so'kiyaptilar, to'g'risi. Yo, bizda masalan o'z aytyapsiz, bozorda boshqa joyda onaxonlar ham meni yurishibdi buni. Yurishdi, qo'qonda minibsham. Men mazam to'g'ri xalas qilaman. Qarab bir xil kelayotaki. Onaxon buni yuradi ham, onaxon piyoda yuribdi-yu, nimayi buni yurdi nima? Tezroq bo'ladi, ayam ormaydi. To'ppa to'g'ri. Endi mana klassika mana, manimizni klassika. Qiziqqanlar uchun bu. Hop, aka bu elektronni ham bunisi? Ha, elektronni haligi oldim bo'lardi-yu. Ha, yoshligimizda amal fransuzcha tomosha qilardik. Fransiyalarda nimasida ko'rganman hali, ashulaslarda, nima qo'shiqlarda ko'rganman, kliplar olinadi. Shunda skuterda qo'yib, mana kliplarda karzinkani olib, magazinga kirib ketardi. Ha, o'tsa-o'sha, o'tsa-o'sha. Nech pul bu? 750 dollar. 750 dollar, hattoki men ularni ham alyuminiyadan, qani yomon o'xshatilgan, ishlangan qarata. Mehrni zo'r berilgan. Xullas, assortiment haqiqatan ham ko'p bularda. Aka, mana shu yerda videodan tashqari bittasini ko'rib qoldim. Mana bitta o'rtog'im mana shunaqa qiziqadi, mana realni bitta bo'lsin. Shu o'zim prosta taykaliga kechpay sayr qilib kelay dedi, xon. Aka ukalarimiz bor. Bor, bor. Va, mana buni qaranglar. Aka, bitta yurgizib bering endi, bitta ko'raylik buni. Oh, to'g'risi o'zim ham havas qilganman. Amazatini qayerda ishlashini buni. Endi jicha aqabaqa tegayotgan joyi sababi salafalashtirishdir qilyapti. Ha, salafalar tegadi. Lekin bitta mana shu o'zimga yoqqan to'g'risi. Bu yana ham ko'rmaydi. Mo'ng qayla. Diskani qayla.
Bitta esmida, bir besmida nimaydi o'sha diska bilan bir xil yerga bo'lishdi. Balonni qaranglar mana. Qo'lim bilan hisoblab beray mana. Mana 22 mi necha bo'ladi bu? Bitta ko'rib olasizlar. Xullas, endi narxiga kelsak 525 dollar deyilyapti. Gazini vositadan ko'rdim aka, imminda shu qoptasidan desalaring, kelishib dastavkasini kelishgan holatda xarid qilsalaring bo'ladi. Xo'p, aka, xudo xolasa biz berilmagan savollar bo'lsa Telegramdan, Instagramdan, xullas telefon qilib, xullas hamma joydan savol bersa bo'ladi. Shunaqa, bu vodiyga moslangan magazin shovrimiz. Aha. Viloyatlarga nomerlarimiz qo'yib qo'yamiz. Har bir bargida Toshkent, Buxoro, Samarqand, hamma viloyatni nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bu Andijon, Qo'qon, Namangan, Farg'onani markaziy vodiyga ochilgan bet. Zo'r. Xullas, siz vohadan ko'rsangiz pastda opisaniyada, ya'ni o'sha kommentariya kimdir kommentariya deydi, kimdir opisaniya deydi. Opisaniyada o'sha hamma shaharning nomerini qo'yib qo'yamiz.